Pulvorga variant qilib beramiz. 3000 dollar pulvorga do'stlar. Lasetti bu albatta. Narxini 7600 deyapman. 76 o'tib beramiz. Ha, o'tib beramiz. 7 ni pastiga beraman degan. 6 ga beraman. 6 atrofida beramiz. 3500 ming pulvorga oymoyiz voyani ham kelishib olamizmi aka? 2012-yilgi stalnoy rangli Lasetti sizlarga mana. Bunda dehqonlardan ochiq tavsiya qilsa bo'ladiganlardan bitta 4000 puli bor, yoymoyiz va yana ham kelishamizmi aka? Faqat naqd pul bilan yoki barter qilishimiz mumkin. Qatiyadi. Mana u ana yer ko'rinib qopdi-da. Sizlar ko'rib turgan Nexia do'stlar 27609 km yurdi. Assalomu alaykum, barakot uz kanali qadrli do'stlari, obunachilarimiz sizlar bilan tilab oldi. Andijondan yana bir videoyimiz. Sizlar so'ragan avtomashinalarni dehqon qatoridan mana qidirib yuribman. Ko'ringlar. Baholi qudrat videolar bo'lyapti. Lasetti, Gentra, Cobalt degandek har xillardan ko'rsatuvchiga harakat qilyapman. Videoda xato va kamchiliklarni kommentariyada yozib qoldirasizlar. Video ma'qul bo'lsa albatta like bosib, qo'llab-quvvatlab bersangiz biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Albatta obuna bo'lmagan do'stlarimiz, yo obuna bo'lib qo'yishni ham tavsiya qilib qolaman. Barchangizga yaxshi kayfiyat. Videoda boshlaymiz do'stlar. Biz Sof savdo internet magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimizga olishingiz mumkin. Dostavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shaharlar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga yetib keladi-da. Pochtangiz 1 kunda yetib keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob beradi. Do'stlar, 2010-yil ekan, sizlar ko'rib turgan Lasetti chiroyli saka diskalari bilan birga joyrat balonlar qo'yildi. Holati yaxshi holatda. 16 ming sportivni diska. Probegi qancha bo'ladi ekan? 190 ming probegi bor. Assalomu alaykum. Do'stim, yaxshimisiz? Yana so'rashib ko'raylik. Olingiz yaxshimi? Syomkani qo'yib so'rashni iloji bo'lmayapti, so'rashib olaveryapmiz. Obunasizlar shaxs kanalida meni. Obuna bo'lib qo'yasizlar, o'tib chiroyli avtomashinalar chiqaradilar do'stimiz ham. Bozoringizni bersin oshna, ko'rishamiz. Davom etamiz aziz obunachilar sizlar bilan. Lyuks saloni bor, chexollar chiroyli holatda. Pozitsiyasi 2-chi pozitsiya ko'rib turganlar endi. Mashina anchamcha qaram minilgan, egalarimi yoki yo'q, hozir bir so'raymiz. Aka, tirikchilikdamisizmi, dehqonchilikmi bu? O'zimda. O'zingizni mashinangiz-a? Akam o'zlari minib yurgan mashinalar ekan, dehqonlardan. Bismillah. Ochdim mana. 1.8 motor, ABS bor, konditsionerlar degandek, akkumulyator holatlari. Yangi, aka, motorda hadoyda chiqimi yo'qmi buni? Motori ham, hadoyi ham yaxshi. Ochilmagan motor. Ha, motori ochilmagan hali. Yaxshi, motori ochilmagan. Diskalar ham chiroyli yarashgan. Orqasini ochib berasiz, aka. 222 dan stop farasi bu. Mashina chiroyli ancha, istarali mashina ekan. Hop, gazi 100 talik bo'lsa, buni 90 talik bo'ladi men shunda. Bu temir gazi bor, xullas. Gazi bor, hujjatlari bor. Hujjatlarda muammosi yo'q, orqa pollari chiroyli holatda. Aka, buni kraska, pitno, mitno ular qanaqa endi? Bitta eshikni betida bor oldidan. Aha, oldi eshikda? 10 tomonda. Aha, 10 tomonda? 10 tomonda. Sapachoyda pitno bor shu. Sapachoyda pitnosi bor. Bu yog'i toza mana. Men toza rixtovka ham qilish kerak bo'libdi. Bundan tashqari kraskasi bormi? Mashina yo, bu udar mı? Mashida. Bir qarich. Kraskasi bor, kendan keyin kirgan joylari bor ekan. Tushunarli. Narxini kelishtirib aytinglar, yoki oladigan qilib, xudo xolasa obunachilarimiz bog'lanib ko'rishadi. Narxini 7600 deyapman. 76 o'tib beramiz. Ha, o'tib beramiz. 7 ni pastiga yurmaydi, 7 ni tepasiga gaplashamiz. 7 ni tepasida ketadi. Barterga, variantga. Barter bor, variant yo'q, bank bo'ladi. Necha pul puli borga bank qilib beramiz aka? 5000 puli borga bank qilib beraman. 5000 dollar puli borga chiqaveradi do'stlar. Telefon nomer? Telefon nomer 94lik. 94 631 94lik 874 5073 50-73 raqamlariga bog'lanib ko'rasizlar. Akam bozoringizni bersin, salomat bo'ling. Qiziq ko'ringlar, egalarida turgan Lasetti, chiroyli holat. 2009-yilgi Lasetti.
350 bin kilometre yürüptü. Ezo bu nesile dehkon kotorda. Devam etse devam etemiz. Benim otları bilen kürsat işte. Benim haletleri yaş halette maşine yani. Kıyma disk. Salonları bilen bir kürsatı otisi. Lüks salonu bu. Pozisyası ikinci pozisyası gene ki bu. Pozisyası iki. Çihol. Çıralıkın takıl yaş bir haletleri yaş. Rezinkele bu. Paske poliye taşırmaya. Onun orkasını açalımız. Kürsatı otamız. Hop, motoru hada oyu yaxshi mi aka buni? Yugani ko'proq aka. Motor hada oylarda nuqsoni yo'q. Bismillah. 18 abiyon motori, ABS bor, konditsioner, gaz zapravka oldidami? Gaz zapravkani ko'rdik. Oldidan yana ancha qulaylik, shuning uchun qo'ldan kelgancha aytib o'taman, do'stlar. Orqada yuk bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Shunday vaziyatlarda foyda beradi. Hop, gaz demir. Orqa poli bomboş yaxshi chiroyli holatda mana. Aka, u zapaskasi bormi yo shumi? Hop, beramiz, de. Kraskasi, petno rixtovkalari qanaqa endi aka? Kraskalari 20% atrof kraskasi bor. Narxini kelishtirib aytinglar aka buni. 6.5 ot beramiz, ha? 6ni pastda beramiz, aka. Makkam har doim telefon qilsinmi? Olaman degani. 6ga beraveraman. 6 atrofida beramiz deyapsizmi? Varianti nasiyasi? Bo'laveradi, unaqasiga. Kelishaveramiz. Necha puli borga variant qilib beramiz, aka? $3000 puli borga, do'stlar. Lasetti bu albatta. Aloqaga chiqasizlar, dokumentatsiyalarda muammo bo'lmaydi. Telefon nomer? 99. 99? 763. Aha. 763 94 03 raqamlariga bog'lanasizlar. Aka, bozoringiz bersin, charchamang, salomat bo'ling. Qiziq ko'ringlar, o'sha puli arzon Lacetti so'rayotgan do'stlarimiz, endi 6000 ga bitishamiz deyaptilar. Pulni oldasan, naqadaqa qilsa bo'ladi inshaalloh. Cobalt 2014-yilda chiqqan ekan, rangi oppoq ko'rib turganimizdek, Andijon avtomobil bozoridan Cobalt so'ragan do'stlarimiz ko'pida aynan ushbu yillarda mana. Birinchi ketalik bilan ko'rsatib boramiz. Qancha yurod ekanmi? 226 bin kilometre yurdu. Atrezzo balon koyulubdu. Holati yaxshi, 10 turli. Zavatsiz köy diskasiga. Salonlar bilan bir tanishsak, pozitsiya bo'yicha bir xona ko'tarishlamiz. Mexanika bo'ladi, chexollar taqilibdi. Chiroyli qilib barlari bor. Afshka holatlari yaxshi, oyoqdagi poligi bor. Tarpetka holatlari. Bo'ladi, avtomashina. Salon holati yomon emas. Orqa ochishdim, ikki joylashtirishibdi. Aka, motori, hada oyi yaxshimi buni? Yo'q, rasxodlari. Kaput juda kraska bor, xolos. Qo'yan joyi toza. Qo'yan joyi radnoy, motorli 1.5 abiyon motor, standart turbos, 5 konditsioner bo'ladi. Gaz zapravka oldida, 3-chi paketining gazi bor. Motor hada oyida absolyutna nuqsoni yo'q, aka. Behijolat. Nuqsoni yo'q deyshyapti gazlari. 90 tali temir gazi bor mana. Yaxshi. Orqa pollari bo'ladi, chiroyli holatda germetkalarni ko'rib turibmiz, sapas balon. Damkirar balon kurishlari yo'q ekan. Hop. Aka, buni kraskasini o'sha yerda dedik, texnik holati yaxshi dedik. Narxi qancha endi aka? 8000 kam bor. 8 kam bor. Vermaganingiz ham bo'ldi, aka, savdo qilishdimi? 7.5 beryapti. 7.5 beryapti, bermayapti. Ustiga yursa gaplashamiz. 3.5 ming, 4 ming puli bor, oyma-oyiz voyini ham kelishib olamizmi aka? Bank qilib olsa. Bank qilib olsa o'zi qilib olaversin. Qilib olaversin. Xo'p, yaxshi, tushunarli. Bir donagina o'shda kraskachasi bor ekan. Qiziqqan do'stlarimiz albatta aloqaga chiqasizlar. Telefon nomer 99. 903-0267. Bozoringiz bersin. Alloh. Omad izlersin aka, siz ham salomat bo'ling shunchalik. Musofir deylar, qo'llab-quvvatlayotgan akalarimiz. Sizlarni ham o'z bozorlaring bersin deb qolamiz. Tamom ishda davom etamiz. Aka, salomat bo'ling. Tinch bo'ling. 2011 ko'rib turgan Lacetti'lar 159000 yuribdi. Sizlarga ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, Nexon koreyski yaxshi balon qo'yilgan ekan. N7000 deganidan mana. N7000 balon yaxshi balon. Aka, yurgani ma'lumotlarini yetkizdi. Motor hada o'yla yaxshimi? Yaxshi, doholasi. Salonlari lüks bo'ladi, pozitsiyasi 2 mashinamizda injektor gaz.
Torchi holda lekin eng zo'ridan taqilgan ekan mana. Ma'lumot o'rnida bu mashinani maqtash bas maqsad. Mana taqaydiganlar, oladiganlar bo'lsa mashinasi yaxshisi hisoblanadi. Ashki holatlari yaxshi. Poli ko'ringlari bor. Bardi yangi qo'yishibdi. Aytib o'tadigan bo'lsak, aka bu 100 mingga mashinami tirikchilikdami? O'zingiz dehqonchilik mashinasi qarab minilgan ekan. Motor hadoylarini yaxshi dedilar mana 1.8 motor. Ne görüşler mümkün, çıralı halette ABS'i bu. Gazı, turunç pekerini injektör gazı bu. Yaxşı, kendi senirli, 2 metre haletler çıralı. Kaç kanal bu? Barakat uz kanal, eki. Otu abone olup beyni, eki. Valiziye şükür, eki, çerçeveyle, selamet veliyle. Rahmet, rahmet, eki. Ne, etken istiyorsan, eki, etken istiyorsan. Salamet böyle ki. Sağ salamet mesela. Tinç mesela ki. 1 milyon da ötüp kesin hali. Altına ne kastıyor bana. Kendisi geçen ki. Az kaldı ki. Daha halese. Rahmet rahmet. Var böyle ki. Var izge şükür. Şimdi abunatçılarımız. Kullan kuvvetli hep durursa. Çerçeş yok. Eke bunu kirest ki. Pitne olarak ne kendi? Kirilo'da. Aldı kirilo. Koyancaylar taze. Koyancay taze. Narxini kelishtirmay tayyorlaydi aka. Oladigan qilib. 8000 kami bor. Kami bor kelishtiramiz. Varianti, nasiyasi. Faqat naqdga. Bermaganingiz bo'ldimi? Bir summa berishdimi aka? 7500 ga berilmayapti. Qo'shib olaman deganlar bo'lsa, aloqa chiqasizlar. Mashina istaralay do'stlar. Rosa qara minilgan ekan. Qiziqib ko'rsa bo'ladi. Telefon nomer 91 600 98 22 698 22 raqamlariga boranasizlar. Aka bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. Bunlar dehqonlardan ochiq tavsiya qilsa bo'ladiganlardan bittasi ekan. Puliga yarasha xudo xolasa mashina. 210 ming yurgan 2012 yilgi stalnoy rangli Lacetti sizlarga mana. Atres zobalim qo'yilibdi. Mana holatlari ancha yaxshi. Yangi holatda pozitsiyasi 2. O iz mingan mashinami tirikchilikmi aka? Barterga olindi. Barterga olindi. Ko'ringlar, saloni lyuks bo'lyapti, chexoli. Poli ko'ringlari bor, salon holatlari ancha go'zal, chiroyli mana do'stlar. Tarpetga holatlari bo'ladi, barlari bor. Yaxshi, bismillah. Oldi orqasini ochamiz, gazlar. 3-chi paketning gazi bor. Xudo xolasa, salon holatimizda aytarli shikoyat yo'q. Bismillah. Motor 1.8 ABS bor, konditsioner gazda aytdim 3-chi paketini. Sezon degan yangi akkumulyator qo'yishibdi. Mashinaning old ko'rinishi, motor holatlari ko'rinishi yaxshi. O'z ichki holatlari yaxshimi yoki yo'q rasxodlari? Motor rasxodi yo'q. Bey xizolati, hadoyli. Hadoylari ham zo'r. Gazi 100 tali temir. Qani orqasini ochdingiz yo'masi? Qarmaydigan. Dokumentlarda muammo yo'q, zapas balon, dam kirat, hamma narsasi bor. Marter-marter bo'laveradi. Kraska pitnor yixtovkasi qaysi tomonda qanaqa? Sapachoyda bor xolos. Qolgan joylari toza. Narxini kelishtirib, aka, yopishtirib. 7800 dan shunday bo'ldi. 7800 o'tib beramiz. Bermaganingiz ham bo'ldimi savdoda aka? Baho ko'p bermadi. 7300 ga bermadi, ustiga yursa gaplashamiz. 3500, 4000 puli bor. Yoymoyiz va yana ham kelishamizmi aka? Faqat naqd pul bilan yoki barter qilishimiz mumkin. Yo, bank qo'yamiz. Yoki bank qo'yaman deganlar bo'lsa, uni ustiga ham o'ynaveramiz, kelishaveramiz. Ko'ngli ko'targanlar bo'lsa albatta. Dokumentatsiyani aytdik, davernasi, oldi sotisi bo'ladi. Telefon nomer 93 93 441 72 93 441 20 72 raqamlariga bog'lanasizlar. Aka bozoringiz bersin, salomat bo'ling, charchamang. Kraskalari faqat kalinkasidan xolos ekan. Dehqonlardan davom ettiramiz obunachilar. 2012 yil bu Nexia'miz endi sizlarga ko'rsatadigan navbatdagisi. 312 ming deymi? Yurganini 310 ming do'sa, 310 ming yurdi. 1.6 lyuks konditsionerligidan. Egalaridanmi, tirikchilikdanmi aka? Balon holatlari yaxshi. Salonlari bilan bir tanishtirib o'tamiz. Lyuks saloni bor, chexollar taqildi, polilar degandek. Nexia yozuvlari bilan birgan, ko'ringlar, samodelni bar. Ashki holatlari yaxshi, magnitofon. Bes fleshka auksi yo'g'idan. Xo'p, yaxshi, mezigar pultlari bor. Motor hadoyli yaxshimi aka? Motorlari zo'r. Motori ochilmagan. O'zi bu motor zo'r motor, ey, borib.
u motor. Biz shot spravka bilan chiqqan. Shot spravka bilan chiqqan. Biroq nomiga ham o'tganmas bu. Hali bir xafarlikni bo'lmagan, bir qo'lli mashina ko'rdin-a, 1.6 lyuksensani kelaveringki yopib beramiz. Chiroyli holatda mashinamiz. Kraska pitni ular qanaqa aka? Ikki eshigida shirib qolgan yeri bor, orqa eshigida. Mana shu eshigida. Mana shu eshigida tegizib bo'lganmi yo bundan oldin kraskasi bo'lganmi? Yo'q, bo'lmagan. Rasiyasi bo'lmagan. Ashita tezib kelgan joyi bor ekan. Qoyanjiklari toza. Orqalari mana. Qo'llari go'zal do'stlar. Endi o'rtada ozroq gullagan joyi bor, lekin 2012 10 ga kirayotgan mashinaga nisbatan ancha yaxshi buni holati. Xo'p aka, motor haqida o'yini maqtadik, kraska ma'lumotlarini berdik. Pulini oladigan qilib kelishtirib aytsak, 57 ga bermadik. 57 ga bermadik, ustiga 1.5 yursa kelishamiz aka. Barter variant. Faqat naqdga. Dokumentatsiyani davrini sotib qilib beraveramiz. Dokumentda muammosi bo'lmaydi. 5700 ga qo'shganlar oladi. Mashina yaxshi. Telefon nomer aka? 99 604 33 34 604 33 39 raqamlariga bog'lanib ko'ringlar. Mashina istarali next ikki ekan. O'zi ochig'i kanalda yaxshi mashinalar chiqarishga harakat qilamiz. Navbatdagisi desa bo'laveradi. Sizlar ko'rib turgan Nexia do'stlar 27609 km yurdi deya aka. 2015 yilgisi. Dokumentatsiya qanday bo'ladi? Davrni oldi sotdi. Bitaveradi. Faqat oldi sotdi. Faqat oldi sotdi bo'ladi. Balon holatlari ancha chiroyli, go'zal holatda. Salonlari bilan bir tanishib chiqamiz. Lyuks saloni bor. Tixolla. Zavodskoy bari bor ekan mashinani. Holatlari yaxshi do'stlar. Oldini ochamiz, orqasini ochamiz. Salon holati lekin o'sha 27 mingdan oshiq yurganda beryapti. Shumka pumkasi yo'q. Motor gibrid motor, konditsioner. Mana 2015 yil. Birka gazi bor 3-chi paketini mana. Gaz bilan ustanovka qilindi. Old holatlari lekin go'zal. Aka tirikchilikdamisizlarga? Yo dehqonchilik. Olgansan sotiladiganini sotilyapti. Tushunarli. Endi akamiz olmoq sotadigan emaslar menimcha nimaki 80 partiya tirikchilikda bo'lishi kerak edi. Gazi temir bo'lishi kerak. Xudo xolasa bo'lmasam sikosh deyishgan bo'lardi. Yo gazi bor ekan. Temir yaxshi holatda orqa polini ko'rsatmasa bo'lmaydi buni. Orqa polida lekin shumka qilib qo'yishibdi. Siqilib tiyishli bo'lsa. Pastadan bir ko'rsatayapti-ya. Pastadan udara borligi ko'rinyaptimi? Yo'q. Ko'rsatib ko'rib olasizlar. Akamdan bir kraskasini so'rayman buni. Aka kraskalari qanaqa endi? Orqa eshigi? Orqa kapotda. Asl bir joyda bor ekanda. Tushunarli. Almashmagan, o'zining detali chiqqan. Narxini kelishtirib qancha aytyapsiz aka? Zo'r qilib. 7000 deyapsiz, o'tib beraman. 7000. Baho aytyapsiz, kelishtirib beramiz. Varianti nasiyasi? Yo'q. Faqat naqdga. Bermaganingiz bo'ldimi aka? Savdoda baho qildimi? Bo'lyapti. Qancha qildi? 67. 6700 ga berilmayapti. Qo'shib olaman deganmi, so'radi. Endi 3 detallik kraskasi bor ekan, hisob kitobni qilib savdolashib ko'rishaveradi. Telefon nomer? 97 162. 162 1747. Bozorlayman bersan aka, salomat bo'linglar. Nexia'ni 2001 yilda chiqqani, tayyor uyushmalari bilan sariq do'stlar, ko'ringlarchi, tirichilik qilaman degan do'stlarimiz bo'lsa qiziqib ko'rasizlar, ma'lumotlarni yetkazamiz. Balonlar yangilab qo'yilibdi. Aka, bu 100 mingan mashinami, tirikchilikdami? 100 mingan mashina esa akamizga tirikchilikda emas, o'zlari mingan mashinalari. Lyuks saloni bor. O'z konditsioneri ham bor ekan mana. Ko'ringlar. Xo'p, tarpetka holatlari o'rta holatda. Shipkalar ham bo'ladi. Laboyda yorug'i bor ekan, yangilash kerak. Oldini ochsamiz. Orqasi knopkada bo'lsa ekan. Rangi o'sha bardoviy bo'lgan yoki vishnyoviy deymiz. Motori hadovlari yaxshimi aka buni? Motor hadovlari yaxshi ekan mana, tramblyor motor, akkumulyator holati yaxshi. Gidralika, buni konditsioneri bo'lgan ekanda oldini, hozir yo'q ekan. Knopkasi bor turibdi salonda. Xo'p, orqa holatlarini bir ko'rsatib o'tsak buni. Aka, orqasi kalitdami? Bir ochib bersangiz ko'rsatib beraman aka. Endi Nexia
2001 orqalarini bir ko'rib olgan yaxshi-da buni. Vaziyatdan kelib chiqib deymiz-u. Yurish-turishlari tekiz yaxshimi? Yurish-turishlari yaxshi. Mana orqa holatlari ham. Gazlari temir. Orqa polni ochalmaymizmi? Qani bitta ochib beringmas burchakni. Hatiyabi. Mana u ana yer ko'rinib qopti-da. Chi ishi bor ekan. Lekin udariya boshqa bo'lmagan aka. Oldi orqasi butun. Narxini kelishtirib aytaylik aka buni oladigan qilib. 3,5 ming. Bermagansan bo'ldimi? Savdo qildim aka bu kim? Yo'q, olmay qildim. Mashina burishlar qilyap. Chutpasda ketadimi qiziqqan har doraga aka? Kelishamiz. Aytaylik bir 1,5 ming puli bor bola bo'lsa aka, zo'ramansa kelishmaymizmi? Do'stlar, variantga bo'lmasa ekan, faqat naqd pul bilan gaplashinadi. Qiziq ko'rasizlar, telefon nomer aytib qo'ysak. 90 li? 380. Aha. 381 35 31 raqamlarga bo'linasizlar. Bu dokumentlari uyushmalari bilan, uyushmasiz, afarmlaniya oldi sotdi bo'ladi, aka. Hamma hujjati bo'laveradi. Notarista pul sanashaveradi. Aka, motoringiz bersin. Qiziqqanlar bo'lsa, albatta aloqaga chiqinglar. Mashinaning holati o'rta holatda.